Yolg'on deydi ulamolarimiz. Bir necha xil bo'ladi. Birinchi xili eng asosiysi aslida yo'q narsani to'qiydi. Yo'q o'zi-yu, yolg'onchi to'qib gapiradi. Ikkinchisi bor narsani orttirib, qo'shib chatib yolg'onga aylantirib yuboradi. O'zi bor narsa bittami ikkita gap bo'lgan, lekin unga 10-15 tani qo'shib falon yerga boruvdik, falonchini ko'rdik. O'sha ko'rgani bor, to'g'ri. Lekin u yoqdagi gapi havo. Yoki aksincha bir yaxshi ko'rgan, yomon ko'rgan odamidan gap eshitgani, uni mazratini, pastlatini olib, falonchini ko'rdik, andoqda deb turib, bitta gapini aytadi-da, u yoqdan keyin ana keyin o'zi yomon ko'rgan odamni qoralashga ketadigan qo'shimchalarni qo'shib haligi odamni gapini nuqsonga uchratib, yolg'on gapirishga o'tadi. Mana shu ma'nolardan demak, yolg'on nihoyatda og'ir bir musibat hisoblanadi. Shuning uchun payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam yolg'onchilikka bolalarni yoshlik chog'idan o'rgatmaslikni paydan bo'ladilar va doimo ularga rost so'zlashni ota-onalarga, kattalarga tayinlaydilar. O'zaota va barakot aytadilarki, "Iza qala shaxsun li sabiyyin ta'al u'tika va lam yu'ti shay'an kutibat lahu kadibatun." Bir katta odam kichkina bolaga bu yoqqa kelsanga bir narsa beraman desa-yu, oldiga kelganda bermasa, ana shu odam uchun bir yolg'on yoziladi deydi. Namoyi amoliga yolg'on yoziladi. Har bir yolg'on, u bolani aldadimi, kattani aldadimi, turli xil bo'ldimi, har bir yolg'on gapirilganda deydi boshqa bir hadisda, o'sha yolg'onchini qalbiga bitta dog' tushadi. Ikkinchisini gapirganda yana bitta tushadi. Uchinchisini gapirganda uchinchisi tushadi. Borib-borib qalbini mag'or o'rab qoladi. Xudo o'zi saqlasin bundan. Abdulloh ibn Amir radhiyallohu anhu o'zlari rivoyat qilib aytadilarki, "Men kichkina bolaligimda Rasul akram alayhisolatu vasallam bizni xonadonimizga keldilar, mehmon bo'ldilar. Shunda onam meni chaqirib, "Bu yoqqa kel, senga bir narsa beraman," dedilar. Bu gapni eshitganlaridan keyin payg'ambar alayhisolatu vasallam "Kesa nima berasan?" deb so'radilar. "Xurmo beraman," dedi onam dedilar. "Ha, yaxshi. Agar biror narsa bermaganingda sen yolg'onchilardan bo'larding," dedilar onamga dedilar. "Seni zimmangga bitta yolg'on yozilar edi," deb aytdilar. Ana yolg'onchilikdan bolalarni chetlatish ularni kichkinaligidan kattalarni namunaviy harakati bilan gap so'zlari bilan bo'lib borishi zarurligini payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'zlari bayon qilib bergan ekanlar. Hazrat Abu Bakrdan kelgan rivoyatda aytiladiki, "Innal kizba mujanibun lil imani." Yolg'onchilik iymondan chetdagi narsadir. Juda og'ir musibat bu. Demak, yolg'onchilik bilan iymon bir-biriga birlasha olmas ekan. Chetda bo'lar ekan. Shuning uchun mu'min musulmon odam iymonim salomat bo'lsin, yaxshi bir holatda yuray desa, yolg'onchilik qilmasi kerak bo'lar ekan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam boshqa bir hadislarda aytadilarki, "Ayatul munafiqu thalathu: iza haddasa kazaba, iza va'ada akhlafa, iza utmina khana." Munofiqni belgisi 3-tadir. Gapirsa yolg'on gapiradi, va'da bersa xilof qiladi, omonat qo'yilsa xiyonat qiladi. Mana shu 3 sifatni o'zida mujassam qilgan odam munofiq bo'lar ekan. Ularning ichida yolg'on bittasi ekan. Demak, yolg'onchilik munofiqlikni 3-dan 1 ekan. Yolg'onchilik munofiqlikni 3-dan 1 ekan. Juda ham bu narsadan hazir bo'lish kerak. Hech qachon yolg'on gapirmaslikka harakat qilish kerak.